farzandingizni bitta ko'ziga og'ir shikast yetdi. Ko'zi ko'rmayapti. Azoblarim og'rig'ini tuygan onam, farzandim deb tovonlari kuygan onam, men notavon ranjitsa ham suygan onam, jonim kafta tutay sizga jonim onam. Go'zal kunlar kelayotir bizga endi, dunyolarni to'g'ri sizga onam endi. Yosh to'kmasin ko'zlaridan lolam endi, jonim fido sizlar uchun onajonim, jonim fido sizlar uchun onajonim. Ko'zingizda yosh ko'rmayin onam endi, siz uchundir kuylaganim nolam endi. Tunlar o'tdi bizga yorug' olam endi, kulib kulib yursangiz bas. O'g'limi baholari yaxshimi? Kim o'g'lingiz? Eldor, men o'g'lim. Ha, yaxshi o'qiydi, baholari yaxshi. O'rtog'idan xavotirdamanda, sal sho'xroq, xafa bo'lmaysiz. G'anim kelmas darvozamga siz bo'lsangiz, dardlar yiroq mendan onam bir kulsangiz, men baxtiyor yonginamda siz yursangiz, kulib kulib yursangiz bas jonim onam, kulib kulib yursangiz bas jonim onam. Zuhron bolasi, bu yoqqa kelib bolam. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Amaki yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Onangdan xabar olib turibsanmi? Olib turibmiz vaqt bo'lganda. Farzand vaqti bilan emas, har doim xabar olish kerak bolam. Amaki, bosh og'ritmasangiz-chi. Agar zarur gapingiz bo'lmasa, men ketdim. Onangdan qancha qarzing borligini bilasanmi? Qanaqa qarzim bor ekan? Mana shu yoshligingda bo'lgan avariyada bitta ko'zini onang senga bergan. Aslida onang emas, sen ko'r ekansan. Seni qalbing ko'r ekan. Xayf sendek bolaga. Yig'lamayin endi faqat kuling ona. Tunlarim ham yorishadi o'zidan o'zi. Kulib turar menga mudom omad yuzi. Dardim aytgan bular bari ozod so'zi. Meni yana bitta duo qiling onam, meni har kun duo qilib yuring.